Hazarasp tumani sanoat qishlog'i Otaliq mahallasida yashovchi 11 nafar namozxonga nisbatan ochilgan jinoyat ishi bo'yicha tergov yakunlandi. Mahkama majlisi 6-fevraldan boshlanishi kutilmoqda. Sudlanuvchilardan biri 53 yashar Ahmad Davlatov o'tgan yilning 27-noyabr kuni hibsga olingan. Hozirda Ahmad Davlatov bilan birga yana 8 sudlanuvchi: Yusufboy Karimov, Ravshanbek Jumaniyozov, Olimboy Otajonov, Alisher Abdurimov, Muzaffar Matchonov, Hakimboy Matyoqubov, Ilhom Bobojonov va Azamat Abdurayimov Urgan shahridagi hibsxonada ushlab turilibdi. Ikki sudlanuvchi Erkinboy Jumaniyozov va Nodirbek Abdullayev hozircha ochiqda qolgan. Sudlanuvchilarning yaqinlari ozodlikka aytishicha, mahkamaga tortilgan 11 yigitning hammasi namozxon bo'lib, ular Jinoyat kodeksining 159-moddasi, ya'ni konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish, 244-(2)-moddasi, diniy ekstremistik tashkilotlar tuzish va ularga a'zolik hamda 216-moddasi, jamoat birlashmalari va diniy tashkilotlarni qonunga xilof ravishda tuzish kabi moddalarda ayblanmoqda. Hozirasplik 11 dindorning jinoyat ishi bilan tanishgan nojot inson huquqlari tashkiloti rahbari Hayitboy Yoqubovga ko'ra, sudlanuvchilarning aksari Rossiyaga ishlashga borib kelganlarni tashkil qiladi. Tadbirkorlar oddiy mahallada yashovchi insonlar. Ularning ichida Rossiyada ishlab kelganlar ham bordi. Shu yigitlarning yaqinlari hukumat asosida bizni yaqinlarimiz, yerimiz, qarindoshlarimiz qamaldida bizlarning najot tashkilotiga keldilar. Shu bilan xulosada keltirilgan hamma narsani bular hukumatda hisoblab turibdilar. 159 qo'yilgan Yusufboy ham yaqinlari aytib turibdi, bular hammasi tuhmat, u hech qanday chet elda bo'lmagan yoki boshqa narsalar bilan qiziqmagan, lekin o'zlarini namozxon ekanligini, besh vaqt namoz e'tiqod qo'ygan ekanligini, lekin hech qanday boshqa diniy ekstremizmligini ular inkor qilib turibdilar. Hozircha ozodlik sudlanuvchilarining aynan qaysi diniy guruhga a'zolikda ayblanayotganini aniqlashga muvaffaq bo'lmadi. Nojot tashkiloti o'tkazgan monitoring natijasida Xorazmning yana 4 tumanida namozxon yigitlar ommaviy tergovga tortilgani aniqlangan. Bundan tashqari 30dan ko'proq odamlarning ishi Xiva tumanida, Gulyan tumanida, Savatda yurib turibdi ekan. Menga ma'lum bo'lgani 30 qoraga yaqin odamning ishi surishtiruv tergov o'g'illarida. Shuningdek, joriy yilning 20-yanvar kuni Shovat tumani Qiyot qishlog'i Idali qala mahallasida yashovchi 29 yashar Vohid Vaisov ishi mahkamaga oshirildi. Sudlanuvchi Vaisov jihodchilar diniy radikal oqimi g'oyalarini himoya qilish maqsadida Suriyaga hijrat qilish va jangari guruhlarga qo'shilishni rejalashtirganlikda ayblanmoqda. Agar sudda Vaisovga nisbatan ilgari surilgan ayblovlar isbotini topsa, u 20 yilgacha bo'lgan muddat ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. 12 yanvar kuni esa jinoyat ishlari bo'yicha Urgan shahar sudi xonqalik 4 yigitni konstitutsiyaviy tuzumga tajovuz qilish, taqiqlangan diniy ekstremistik tashkilot tuzish va noqonuniy diniy adabiyotlarni tarqatganlikda aybdor deb topib, ularning har biriga 8 yillik qamoq jazosi tayinladi. Huquq faoli Hayitboy Yoqubovga ko'ra, dindorlarning ommaviy qamalishi Xorazmda bundan 5 yil avval kuzatilgan. 97 yildan 2000 yilgacha shunday holat bo'lgan edi. Avvalan shularning ichida ko'pchiligi dindor odamlar edi. Hozir shulardan bir 23 odam hali uyiga kelmagan, ularning muddatlari o'tib ketgan bo'lsa ham. Ularga 16 yil, 18 yil bergan. Hozirda O'zbekistonning boshqa viloyatlarida ham dindorlar bilan bog'liq bir qancha mahkama davom etmoqda. Toshkentdagi Mustaqil inson huquqlari tashabbus guruhi ma'lumotiga ko'ra, o'tgan yili 142 nafar o'zbekistonlik diniy motivlar bo'yicha qamalgan. Shulardan 14 nafari ayollardir.